Assalomu alaykum, sevimli kanalning sevimli muxlislari. Siz bilan tushlik vaqti ko'rsatuv orqali yana diydor ko'rishib turibmiz. Bugungi mehmonimiz qandolatchi mohir oshpaz, dilkash inson Malika Murtazayeva. Malika Murtazayeva 30 yoshda. Qandolatchi, oilali, 2 nafar farzandning onasi. Tabiatan beg'uborligi bor. Buni esa Uyda yolg'iz nomli mashhur filmni juda yaxshi ko'rishdan ham bilsa bo'ladi. Qahramonimiz shuningdek, har doim ma'noli kitoblar o'qib, ruhiyatini boyitib boradi. Ko'rib turganingizdek, mantiqasqonlarimiz gaz ustida. Sezgan bo'lsangiz kerak, nima hozirlamoqchimiz? Malika, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Har doimgidek bizni hayratlantirishga tayyormisiz? Tayyorman. Siz haqingizda juda ham iliq fikrlar eshitdik. Xursandman. Voy, tayyorlab ko'rdik, zo'r ekan. Qanaqa tayyorlangandi? Juda-juda to'xtamadi bu fikrlaringiz. O'zingiz yozishdi. O'zingiz ham guvoh bo'ldingiz. Guvoh bo'ldim o'zim. Va bundan ta'sirlangan holatda bugun bizga nima Undan ham ajoyib retseptlar bilan keldim. Diqqat bilan kuzating, shoshiling ekran oldiga. Nimaki ish bilan band bo'lsangiz ham bir pastga chekkaga surib qo'yamiz. Qo'limizga daftarchamizni olamiz, ruchkani olamiz, qalamni olamiz deb yozishga kirishamiz. Bilan birgalikda zehnimizni o'tkir qilgan holatda e'tibor bilan kuzatamiz. Nima? Bugun uyg'urcha manti. Uyg'urcha manti. Juda ham mazali bo'ladi. Keyin yangi yil kelyapti mana. Yangi yil salat bilan tayyorlamoqchiman. Yangi yil dasturxoni uchun. Bu yilgi yangi yil uchun atalgan salat. Bu yilgi yangi yil fantaziya bilan o'ylab topilgan salat. O'zgacha bo'lsa kerak. O'zgacha bo'ladi. Va shirinligimiz bor. Yashirin bor, bor. Shirinligimiz ham bor. Bayramona tartaletka. Bayramona tartaletka ajoyib. Bugun taomnomada uyg'urcha manti, yangi yil salati, bayramona tartaletka. Demakki, biz hozir ishni nimadan boshlaymiz? Mantidan boshlaymiz. Mantidan. Uyg'urcha manti. Xamiriga 1 piyola suv, 2 piyola un, 1 choy qoshiq tuz. Qiymasiga 4 bosh piyoz, 300 gram mol go'shti, 200 gram dumba, 50 ml suv, tabga ko'ra tuz va ziravorlar. Men xamirni tayyorlab keldim. Mantini xamirini taklab o'tmoqchiman. Xamirini qattiqroq qilib qo'yishimiz kerak. Tuxum solinmaydi, suv bilan tuzga qilinadi. Xamirini qattiqroq qilib, keyin ancha muddat tinadi uyg'urcha mantiga. Tingandan keyin yoyish sal xamir o'zini tashlaydi. Shuning uchun xamir osonroq bo'ladi yoyish. Qattiqligicha yozganda albatta qo'limiz og'rib ketadi, qiynaladi. Shuning uchun tindirib, keyin qilishsa ham o'zlariga mazali chiqadi mantiya. Ham o'ziga ham qulay bo'ladi. Agar tuxum solsak, xamir qanaqadir qattiqroq bo'lib qoladi-da. Va yozayotgan payt yana qaytib joyiga kirib qoladi. Agar tuz bilan suvni o'ziga qilsak, xamirimiz mazali chiqadi. Ham mantini xamiriga tuzni sal ko'proq solish kerak. Sezganingizdek, bizda birinchi retsept bo'yicha uyg'urcha manti biz boshladik. Xamir qanaqa tayyorlanishini bilib oldingiz. Xo'sh, endi bizga hozir avvalambor taxtakash kerak bo'ladi. Taxtakash kerak bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Men piyozlarni olaman. Piyozni sizga beraman bugun. Yo'q, bering, bering. Men yaxshi ko'raman, chunki o'rganib qoldim. Bugun sizdan oldingi mehmonlarimiz, boshqa kursda kelgan mehmonlarimiz menga piyoz to'rg'atishmadi. Sal sog'inib qoldim. Sog'inib qoldingiz? Sog'inib qoldim. Men sog'inmay edim. Menga ham choy berasiz? Qizg'anishni qarang, mana shu choy. Mayli, bo'ldi. Marhamat. Go'shtlarni men to'g'ra boshlayman. Va chuqurroq idishcha kerak bo'ladi, to'g'rimi? Mantiga, uyg'urcha mantiga go'sht to'g'raladi. Qiyma emas. Go'sht to'g'rasa boshqachada, qo'lingizni ostida mazali ham chiqadi. Mazaga kirishi boshlaydi. Malika, nima yangiliklar sizda? Sog'intirib qo'ydingizmi? Mana sizlarni sog'indim, o'rganib qolgan bir kun keldim. Kinolaringizni ko'rsam ham ko'zim yonib ketadi. Ma'rifatda problema. Hayotda nima yangiliklar? Yangi yil bayramiga albatta oilaviy hozirlik boshlangan bo'lsa kerak. Va oldinda tabiiy hol Malikadan yangi yil dasturxoni uchun o'zgacha taomlar tayyorlanish oldingizda ko'zlab qo'ygan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Faqat bu hozircha sir bo'lsa kerak-a? Men salatimni ilindim sizlarga. O'sha sirlardan bittasi bugun oshkor bo'lyapti. Oshkor bo'ladi. Ko'rsatuvda. O'zim o'ylab qo'ygandim, shuni yangi yil kuni qilaman-da. Demak, endi yangi yil kuni siz bilan birgalikda bizni kuzatuvchilarimiz ham o'z yangi yil dasturxonini mana shu yangi yil salati bilan bezash imkoniyatiga ega bo'lishar ekan. Birgalikda. Birgalikda. Juda ham antiqa bo'ladi, ta'mi ham salatni, o'zi ham ko'rinishi ham
boshqacha bo'ladi. Masalan, bir xil salatlar bo'ladi-ku. Qo'yasiz, yangi yilda ko'p turish kerak-ku salatlar stolda. Suv chiqib ketadi. O'sha o'zini nimasi? Mazasi yo'qoladi. Ko'rinishi ham yo'qoladi. Ko'rinishi, bu salatimiz ertalabgacha ham turaveradi. Hech narsa qilmaydi. Ajoyib ekan lekin, ayni muddao ekan biz uchun. Chunki ayollar yangi yilga atalgan deyapman-ku, o'sha turadi. Ko'p bo'ladi. Hammasini bir vaqtga qo'yib, salatni vaqtliroq qilib, muzlatkichga qo'yib qo'ysa-ya, yaxshiroq. O'zi 1 soat muzlatkichda turish kerak. Muzlat tayyor bo'lgan holatda. Mantimizga qaytsak, bu mantini men juda ko'p qilaman. Demak, oila a'zolaringiz ham uyg'urcha mantini juda ham xushlab iste'mol qilsa kerak-da, to'g'rimi? O'zimiz uyg'urmiz. Nimaga bu qizning ko'zlari boshqacha desam, sababi bor ekan, mana sababini bilib oldik. Dadami, dadalari oshpaz o'tganlar. Shu ayni mana shu uyg'urcha mantini qilib, o'sha biz dong'i ketgansa ham bo'ladi. Hamma taniydi. Sal qalinroq to'g'rayman. Pishadi, pishmay qolmaydi. Qulay bo'lsin, yo'q bo'lib ketsin deb. Piyozni sal qalinroq to'g'rasak, suvi o'zi bilan qoladi-da, shunda mantini tishlaganingiz ichida suvlari bilan boshqacha bo'ladi. Yo'q qilib yuborsangiz, suvi oqib manti piyoz yo'q bo'lib ketadi ichida yana. Yo'q bo'lib ketadi. Sal qalinroq qilsak, ichida pishadi, qo'rqish kerak emas. Bir xilla pishmay qoladi, mayda qilib yuborishadi-da. Yo'q, pishmay qolganda emas. Malika, mana bolajonlarimiz to'g'risini aytish kerak, taomlarda piyozlarni, pomidorlarni, bulg'or qalampirlarni terib-terib olib tashlashadi. Hattoki ichiga kartoshka solmasangiz mantilarni iste'mol qilishmaydi. Faqat piyoz bilan go'sht ekan deb. O'sha maqsadda mayli go'sht ichida yo'q bo'lib qolsin deb, faqat go'shtni o'ziga pishgan uyg'urcha manti bo'la qolsin deb manda o'zimni qiynab maydalab to'g'radim. Mayd qiynlamang o'zingizni. Bo'ldi. Yirikroq sababini bildik. Suvliroq chiqadi mantimiz. Piyoz o'zida saqlab qolish kerak. O'zgacha bo'ladi ta'mi ham o'sha. Yangi yil kutilmagan sovg'alarga boy bo'ladi. Malikaxonga shunaqa bir imkoniyat berildi. O'zi yaxshi ko'rgan mashhur inson deylik. Shu inson bilan tushlik tayyorlash va o'sha tayyorlagan tushligini birgalikda baham ko'rish imkoniyati. Aynan siz kimni tanlagan bo'lardingiz? Rayhon. So'zsiz Rayhon. Juda ham yaxshi ko'raman, yoshligimdan eshitib kelaman. So'zsiz, ortiqcha so'zga o'rin qolmadi. Va bugungi soch turmagingiz ham qaysidir ma'noda Rayhonni soch turmaklariga ham o'xshashib ketibdi. Chunki sochlarini qo'ng'iroq-qo'ng'iroq qilib olib yuradilar, ko'proq. Yoshlikdan, yoshlik paytdan har bir anaqalarning ashulalarini eshitib boraman. Birgalikda aytib ham tursangiz kerak. Ana shu joyda endi. Ha ha. Ana shu joyda endi. Malikaxondan. Yo'q. Xonish eshitmasak bo'lmaydi. Biz erkalik qilishga haqlimiz, chunki yangi yil bayrami oldinda bizni xafa qilmasangiz kerak. 2022-yilni mana shunaqa ajoyib bir sovg'a bilan qarshi olsak, bu sovg'a aynan Malikaxon tomonidan Rayhonani eng sevimli muxlisasiz deb oladigan bo'lsak, bunday chiroyli xonish eshitsak. Xunuk chiqsa-chi? Yo'q, xunuk chiqmaydi. Nimaga? Nimaga xunuk chiqadi? Ishonmayman xunuk chiqishiga. Hech ashula etib ko'rmagan. Ishonmayman. Yo'q, etgan man xunuk bo'ladi, menda hoshim xunuk chiqadi deb o'ylayman. Qani Malika? Sensiz yuragimda, yuragimda armon qoldi, sevgilim. Yo'q, boshlaydi. Yaxshi boshladingiz. Boshlaydi olmayman. La la la. Qanaqa edi? Na, sensiz yuragimda, yuragimda armon qoldi, sevgilim. Sensiz ko'zlarimda, ko'zlarimda yoshlar to'ldi, sevgilim. Sen kelolmasang, sen kelolmasang, tonglarim o'tmaydi sevgilim. Majbur qildingiz, umrimda qilmagan narsa. Yo'q, chiroyli. Nimaga? Gap qo'shig'i chiroyli ovozda aytishda emas. Gap qo'shig'i yurakdan tinglay bilishda. O'shani yurakdan qabul qilishda. Shu Rayhon qo'shiqlari mani hayotimdan olib chiqqandek, yangi qo'shiqlar chiqadi-yu, go'yoki mani hayotim olib chiqqandek bo'ladi-da. Xuddi hozir bilsak bo'ladi, demak hayotlari sevgiga, muhabbatga limmolim. Bu qizni ko'zlarini yaxshi ko'rib qolganmiz. Ayniqsa otajonlari haqida gapirganlarida. Uydagilar hammalik yig'lab ko'rishdi. Mana hattoki piyoz ham bizga qo'shilyapti. Ana, adashmasam mana shu piyoz ham yetib qolsa kerak. Qo'shimiz ham bo'ldi. Endi dumbamizni o'rtacha kattalikda to'g'raymiz-da. Dumba yog'ini. Dumba yog'ini.
qiymaga qo'shmaymiz. Har bitta mantiga bittadan qo'shib chiqamiz. Men xamirimizni yoyaveraman. Xo'p bo'ladi. Malikaxonga nima qayerdaligini o'rgatishimizga hojat yo'q, chunki allaqachon biladilar nima qayerda joylashganligini. Ya'niki kerakli bo'lgan o'sha oshxona anjomlari haqida so'z ketyapti. Mana dumbana Malikaxon aytganlaridek, katta-katta qilib to'g'rab oldik. Endi navbat choyga. Malikaxon, mana choy. Katta rahmat. Albatta kelgan mehmonlarimiz albatta choy bilan siylaymiz. Choy taklif qilmasdan biz qo'yib yubormaymiz. Malikaxon, bugun turmagingiz juda ham boshqacha. Kim turmaklab qo'ydi bunaqa chiroyli qo'ng'iroqcha sochlarni? O'zim tug'ishgan singlim turmakladi. O'z salonimiz bor bizda. Salon demishdim-a. Bu qiz qandolatchimi, oshpazmi yoki go'zallik salonida ishlaydilar? O'zi qaysi biri sizda? Birinchi maktab bitirgandan keyin salonga yugurganman. Lekin birinchi oshxonaga yugurgansiz. Ungacha tajribaga ega bo'lgansiz. Nima? Umuman oshxonaga kirmaganmiz. Maktab, endi yosh qiz bo'lganmiz-ku. Maktab qilish kerak. Umuman oshxonaga yo'llamagan qiz qanaqa mo'jizalarni tayyorladilar bu yerda. Chunki oddiy mayonezdan shunaqa shirinlik tayyorladingizki, xuddi asaldan tayyorlaganga o'xshadi-da. Ichi asalarning inchalariga o'xshagan va mazasi ham xuddi shunaqa edi. Hali hanuzgacha mana shu yerda tatib ko'rganman, ta'mi meni og'zimda qolib ketgan. Demak, birinchi salondan boshlagan ekansiz, go'zallik salonida ishlashdan boshlagansiz. Qarang, tushlik vaqti ko'rsatuvi bizi ishtirokchilarimizga ochilmagan qirralarini boshqalarga namoyish etish imkoniyatlarini beradi. Shundoq ekan azizlar, shu yerda sizingiz bo'lib turaman. Siz ham xuddi Malikaxon singari noodatiy retseptlar bilan bizni ko'rsatuvimizda ishtirok eting va o'zingizni namoyon qiling, namoyish qiling. Chunki shunaqa insonlar bo'ladi, o'zida borini har doim ham ko'rsata olmaydi. Bizdagi ko'rsatuv, aynan bizni ko'rsatuvimiz o'zingizni o'zingizda bor imkoniyatni ko'rsatishga, albatta oshxonaga oid bo'lgan bir go'zal bir imkoniyatni ko'rsatishga imkon beradi. Shunaqa. Shunaqa. Lekin dedingiz, nima demoqchi edingiz? Mana salonda ish go'zallik salonida ishlaganimda erta turmushga chiqsam qanday narsa pishirib, qanday kiraman deb xavotir olardim-da, hech narsani bilmasdim. Keyin taqdir taqozosi bilan onamlarga qarish kerak bo'lib qolgan Moskvada. U shu yerda o'rganib kelganman men. Hamma mana shu tayyorlagan narsalarimni Moskvadan o'rganib kelganman. Qarang, insonda bittagina xohish bo'lsa bo'ldi, o'sha xohishni o'zi yetardi. Men hech qachon tayyorlamaganman. Meni qo'limdan kelmaydi degan so'z emas, balki men uddalayman. Uddalayman, to'g'ri. Va o'ziga ishonsa bo'ldi ekan, har bitta o'sha siz xohlagan ish bo'ladimi, u qanchalik qiyin bo'lsa, siz buni uddasidan chiqasiz. Buni misolida biz mana Malikaxonni ko'rsatishimiz mumkin. Odamning ko'zi ishlash kerak. Bitta ko'z ishlash kerak. Bitta narsani ko'rdingizmi? O'shani ilib olishingiz kerak-da. Masalan, bir joyga kirdingizmi, o'sha sizga yoqdim, o'sha narsa qolish kerak-da. Ko'z xotirasi bor ekan sizda. O'sha narsa qoladi. Bitta narsa ko'rib, menga juda ham yoqdim, o'sha narsa albatta ko'raman. Ko'zlari bilan mehrli. Malikaxon mana dum-dumaloq qilib, mantichalarni, xamirchalarni dumaloq shaqqiga olib kirishni boshladi. Qo'lda qilyapman, ahamiyat beringlar. Pichoq tekish kerak emas. Mazasi buziladi xamirning. Pichoq tekizilmaydi. Va men endi agar Malikaxon ruxsat bersalar, bekor turmasdan o'sha vaqtdan unumli foydalangan holatda sizga qaysidir ma'noda yordamim kelsa xursand bo'lgan bo'lardim. Kartoshka. Ikkinchi retseptga o'tib tursak bo'ladi. Demak, salat. Salatimizni qilamiz. O'sha yangi yil salati. Salati. Bizda ikkinchi retsept bo'yicha yangi yil salati. Biz kirishdik bu yoqda manti, uyg'urcha bu yoqda yangi yil salati. Yangi yil salati uchun 2 dona qaynatilgan kartoshka, 4 dona qaynatilgan tuxum, 2 dona qaynatilgan sabzi, 100 gram konservalangan baliq, 1 dona olma, 100 gram olxo'ri qoqisi, 150 gram yong'oq, 300 ml mayonez. Bezagi uchun 50 gram pishloq. Mana bu kartoshkamiz, sabzimiz qirg'ichdan chiqaladi. To'g'ralmaydi, qirg'ichdan chiqaradi. Hammasi tuxumimizni sarig'i alohida, qirg'ich oq alohida. Bularni hammasini alohida qirg'ichdan o'tkazib olamiz demak. Qolipga qo'yamiz-da uni. Xo'p bo'ladi. Malikaxon aytganlaridek mana hamma o'sha kartoshka qaynatilgan qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Alohida sabablarini ham tushuntirdilar. Qoliplarga joylashtirganda ranglari alohida masalliq bir-biridan alohida ko'rinib turishi uchun. Malikaxon. Mantiqiy savol bermoqchiman. Mana dedilar, ko'zlari katta-katta ochildi, sezdilar. Savolimni diqqat bilan tinglaysiz. Qaysi kemani kapitan emas, komandir boshqaradi? Otalar emasmi?
Sizlarni nigohlardan nimani o'qidingiz? Nimani o'qdingiz? Malikaning javobi juda ham ajoyib bo'ldi. Yilg'ab yilg'amay qoldim. Ot arava emas. Men yo'q, kema haqida gap ketyapti. Qaysi kemani? Kapitan emas, komandir boshqaradi. Qiynayotgansizlar-da shu. Qiynamaymiz va mantiqiy fikrlashingizni sinab olmoqchimiz. Mantimiz mana shunday tugiladi. Tugishga ham ahamiyat berishingizdan so'rayman. Va hali Malikaxon qiymasini tayyorlayotganda biroz miqdorda suv ham solib yubordingiz. Nimaga? Sho'rvali bo'lib chiqsin deb mantimiz. Suvli bo'lib chiqarishanda ozgina suv qo'shiladi. Yoq qo'shsang bo'ladi. Endi biz dumba qo'shyapmiz-ku. O'shani hisobiga ozroq miqdorda suv qo'shib yuborsak sho'rvali mantiq chiqadi. Quruq bo'lib qolgan mantiqimiz. O'shani hisobiga. Juda kam miqdorda qo'shdilar. Qarab turdim, nimaga ekan dedim-u, lekin so'rashga to'g'risi xijolat bo'lganda mana sababini bilib oldik. Demak, mana shu shaklda tugiladi. Mantiqni yoyganda ham chekkasini yuqa qilib, tagini qalinroq qilish kerak. Shunda qiymamiz chiqib ketmaydi. Demak, chekka olayotganimizda ham mantiq pishgandan keyin va tagi qalinroq bo'ladi. Endi qosqonga qo'ysak bo'ladi 40 daqiqaga. Bismillahirrohmanirrohim. Qirg'ichdan o'tkazing dedingiz olmani ham va olma nimaga kerak shirinlikkami desam, yo'q, salatga kerak dedingiz va to'g'risi o'ylanib qoldim. Salatimizga olxo'ri qoqilari ham qo'shiladi. Ha, uni tushundim. Yo, uni ham tushunmadim to'g'risi. Olxo'ri qoqi nimaga foyda ekanligini bilaman. Oshqozon uchun juda ham foydasi katta hisoblanadi. Lekin aynan salatga, bilamiz, salatda olmalar, mevalar ishtirokligini ko'rganman, lekin aynan buni ko'rmaganmisiz? Ko'rganman, lekin hozir salatga, to'g'rimi? Salatga. Salatga. Endi bo'ldi, tushunib oling. Juda ham zo'r uyg'onli bo'ladi. Yeb ko'rganingizda o'sha keksni ta'mi qanday o'zida qolgan bo'lsa, xudo xolasa bu ham shunday qoladi deb o'ylayman. Demak, tushundim. Tayyor bo'lgandan keyin, tatib ko'rgandan keyin bahosini aytishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biroz kutamiz va tayyor bo'lgandan keyin natijasini albatta sizlarga aytaman. O'tgan safar asaldan tayyorlanganiga o'xshabdi deganimdek bo'lishiga ishonchim komil. Demak, qiymalarimizni muzlatkichga joylashtirib turamiz, yomon bo'lib qolmasligi uchun. Men shirinlikni boshlayman, marta tipi. Salatni orada sizga tushuntirib o'taman. Bizga salatimizga dumaloq to'rtta qolip bo'ladi, shunaqa qolip kerak bo'ladi. To'rtta qolipchasi hozir. Men aytib turaman, ish bo'lmasa agar. Yo'q. O'zimga yaxshi o'rganganim. Kartoshkani solamiz, bosib-bosib, mayonez qo'yamiz. Bir qavatiga kartoshka. Hammasini ham kartoshkamizni, keyin konservali balig'imizni solamiz. Va ketma-ketlikda aytib turasiz. Ketma-ketlikda aytib turaman. Va siz men shirinlikni boshlayman. Demak, bizda 3-chi retsept bo'yicha Malikaxon buyoqda shirinlik tayyorlashga kirishadilar. Shirinligimizning nomi ham Bayram ona tartaletka. Xuddi shunday. Bayram ona tartaletka. Xamirga 2 dona tuxum sarig'i, 50 gram qand upasi, 100 gram sariyog', 200 gram un, 1 choy qoshiq qabartma. Kremiga 200 gram quyultirilgan sut, 200 ml qaymoq, 200 gram shirin suzma. Sariyog'imiz 100 gram sariyog' solamiz. Xona haroratida sariyog'imiz mana shunday erib turgan bo'lishi kerak. Un solamiz. Un 250 gram solamiz. 250 gram un. Buni qo'l bilan ovalab olamiz. Sariyog' bilan unimiz bir xil bo'lib ketish kerak. Mana shunday qumoq-qumoq bo'lib chiqish kerak. Shuni ham unni ham aytib shu gramini aytganim bilan baribir qaraymiz qanaqa holatda bo'ladi. Har xil bo'ladi-ku. Har kimniki o'zini chamasi bo'ladi. O'sha qo'l bu narsani sezadi. Me'yoridami, me'yoridamasmi? Sezish kerak-da. Qo'l sezish kerak. Endi buni har doim tayyorlab yurish kerak bo'ladi va men ko'rishini mana ko'rsatdim. Ko'rinishidan. Buni hozir uni sal kamroq bo'lib qoldi. Musavoramiz. Bu qoshiqcha sal kichiroq, lekin osh qoshig'imiz 20 gram bo'ladi. 50 gram qand upasi solaman. Xamirimizga. Tushunarli. Men hozir 3ta solaman, shunda 50 gram bo'ladi. Qo'lingiz ham tarozi bo'lib qoldi, o'lchov bo'lib qoldi. Yaxshigina o'lchovga kelib qoldi. Masalan, piyolalarda to'rt qilamiz-ku. To'rtlarniki bitta piyolamiz 200 gram bo'ladi.
Taroz olish shart emas. Xamir qilganda nima qilasiz? Men misol uchun xamir qilaman, kichkina piyolachada suv solaman, o'sha piyolacha menga bitta zuvalacha bo'ladi. Va katta piyoladan foydalansam kattaroq zuvalacha bo'ladi va shunga qarasha tuzini solaman. To'g'ri, to'g'ri qilarkansiz. Onam o'rgatganlari bo'yicha ortiqcha bo'lmasin, isrof bo'lmasin deydilar. Keragini qilishing kerak. Deganliklari uchun iloji bo'lcha o'sha me'yori, masalan, xamirni ham ko'p-ko'p qo'ygan bo'lsangiz, ha? Masalan, uvol qilmasdan qatlama qilib borsangiz bo'ladi, yo bo'lmasam erinib turgan bo'lsangiz, muzlatkichga qo'yib qo'ysangiz, keyingi safarga ishlatsangiz ham bo'ladi. Achigan xamir ham, oddiy xamir ham turaveradi, hech narsa qilmaydi. Achigan xamirni ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Misol uchun ichiga xamir turishi solmaganmiz, lekin o'zi achigan. Bo'lishi mumkinmi? Xamir turishi solmasdan o'zi achimaydi-ku. Ha, shunaqa bo'lib qoladi-ku, bilasizmi? Achchiq sifat nima bu? U buzilgan xamir bo'ladi. Uni muzlatkichga qo'ymagansiz vaqtida. Vaqtida qo'ygansiz, unaqa bo'lmasdi. Yo, lekin meni xamirlarim u darajaga borib yetmaydi, chunki men vaqtini o'zida yoyib turib yoki uni kesib, yo, masalan, me'yordan oshirib yuboradi, ko'p bo'lib qoladi. Yo, o'sha ko'p bo'lib qolganda xamirni yoyaman-da, manpar qilib qo'yaman yoki ugra osh qilib qo'yiladi. Bir pasta tayyor bo'lishi uchun jab bo'lmaganda yozib turib, qavat-qavat o'sha yog'lanib, somsa uchun tayyorlab qo'yiladi. Ikkita tuxum sarig'i solinadi xamiriga. Ha, kichkina choy qoshiqda. Nimaga tuxumni sarig'i? Yeganingizda ostida erib ketadi-da. O'shaning uchun. Va qabartmasi oldim xamirimizga. Endi xamir qilib olamiz. Endi mana xamir qorayapsiz va sizda vaqt bor. Endi savolimizga javob bersangiz bo'lar. Hali aytdingiz, to'xtab turing, aytib olay, sariyog'ni eritamiz deb boshlab qoldingiz. Gapni olib qochdingiz, lekin to'g'ri to'xtatdingiz, chunki nimaga aynan tayyorlanayotgan payti chalg'idilar degan fikrlar bo'lishi mumkin edi. Endi chalg'imaysiz, chunki qo'lingiz ishda va hamma buni ko'rib, kuzatib turibdi. Haligi savolimiz, qaysi kemani kapitan emas, komandir boshqaradi? Suv transportini kapitan boshqaradi. Xo'sh, siz komandir deyapsiz. Ha, qaysi kemani kapitan emas, o'zimni ham chalg'itmoqchi edingiz. Kapitan emas, komandir boshqaradi deyotgandim. Xo'sh. Komandir havo kemalari emasmi? Nimaga ikkilanyapsiz? Komandir kinolarni eslayapman, kinolarda aytadiyu. Bizda xavfli bir narsa komandir deydi. Xuddi shunda, juda ham to'g'ri aytdingiz. Hali aytmoqchi edim, filmlarga murojaat qilishingiz mumkin, chunki filmlar bizga juda ham yaqin bo'ladi. Biz u filmlar ko'rish orqali o'zimizni xuddi o'sha ko'rgan kinomizga qarab fazoda yurganday his qilib qolamiz. Oylarga borib qolamiz, Marslarda yurib qolamiz, qizil sayyorada. Komandir kosmik kemani boshqaradi. Fazoviy kemani. Fazoviy kemani. Xuddi shunday, to'g'ri javob. Voy, bitta topdim. Topdingiz. Topdim. Mana xamirimiz mana shunda holatga kelish kerak. Bir xil bitta bo'lib qolish kerak. Bir ekib. Shunda xamir tayyor bo'ladi. Endi tayyor bo'lgan xamirimizni tartaletka qoliplariga solib bosib chiqamiz qo'limiz bilan. Xuddi mana shu qolipdaqa bo'lib chiqish kerak. Shakl, xuddi qolip shakliga kirish kerak. Kirish kerak. Qarang, mana siz aytgandek baliqni joylashtirdim. Hammasi ketma-ketlikda davom etadi deysiz. Tuxum solamiz. Tuxum oqini. Mayonez kerak emas hozir. Yo'q, o'z yog'i bor. O'z yog'li bo'lgani uchun tuxumni oqini joylashtiramiz. Mana shunday holatda bo'lishi kerak. Tushunarli. Keyin buni sanchqis yordamida teshib chiqamiz, chunki xamirimiz ishib ketishi mumkin pishayotgan jarayonida. Qolipdek bo'lib chiqadi o'shanda. Tushunarli. Nimaga teshikcha kerakligini sababini tushunib oldik. O'sha xamir shishib ketmasligi uchun ekan. Xuddi mana shunaqa jarayon shunaqa ko'rinishda davom etadi. Va biz tuxumdan keyin tuxum oqini, keyin sarig'ini, olma, olxo'ri qoqisi, yong'oq qo'yiladi. Yong'oq. Qizil sabzichi ustiga. Bo'ldi, tushunarli. Mana shu ketma-ketlikda davom etadi. Tartaletkalarimizni gaz pechiga jo'natdik 11 daqiqaga 180 darajada. Endi kremini tayyorlab olamiz. Kremiga 200 g qaymoq, 200 g suzma, shirin suzmadan quyultirilgan sut 200 g. Hammasini birga solib, mikser qilib yuboramiz. Unchalik qiyinchilik ham tug'dirmas ekanda, krem tayyorlanishi ketma-ketlik solinadi va birdaniga hammasi. Qaymog'imiz injiqda, ko'p krem mikser qilib yuborsak sal
chirib qoladi. Tez buzilish ehtimoli bo'ladi. Shu qaymoqni yaxshi tanlab bilish kerak. Me'yormi o'sha ishga, o'sha mikser qilayotgan paytda ham. Bayramona tartaletka uchun suzma, quyultirilgan sut, un, qabartma, qaymoq, shokoladli quyultirilgan sut, sariyog', qand qubbasi, tuxum. Malikaxon, pishloqni qirg'ichdan o'tkazing dedilar. Mayda tomonidan men qirg'ichdan o'tkazdim va nima kerak deya savol berdim. Yo'lbarschani burunchasi uchun dedilar. Endi buruncha qanaqa kattalikda bo'lar ekan, hali bilmadim. Ko'ringchi, yetarlichamikin buruniga? Uncha katta burun yasab qo'ymaydi tag'in. Yetadi. Nimaga? Aynan, yangi yil dasturxonida yo'lbars Ali. Nimaga bugun Malikaxonning sochlari aynan mana shunday rang va nimaga mana shunday qo'ng'iroq degan savolni javobini topdik. Savolimiz ham yo'lbars. Chunki 2022 yil yo'lbars yili bo'lgani uchun aynan dasturxonga ham yo'lbars shakli tushirilgan. Shunaqa bo'ladimi shunda? Salatni tortiq qilamiz. Boshqacha kayfiyat ulashish uchun, yangi yil kayfiyati o'tirib turishi uchun, yangi yil zavqini his qilib turishimiz uchun azizlar. Va Malikaxonim bugun aynan juda bir boshqacha ko'rinishda ketsiz. Sochlarining rangi ham yo'lbarsni rangiga o'xshashib ketibdi-da. Buni tezroq qolipdan chiqarib, sotib olishimiz kerak. Mening qorbobo qo'lqobim bo'ladi. Eng yaxshi ko'rgan qo'lqoplarimdan. Xuddi mana shu qo'lqopchani kiysam bilasizmi, o'zimni qorbobodek his qilishni boshlayman. Siz bo'shatib tursangiz, men salatimizni ustini yasatam. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Ishonchim komil. Malikaxonning har bitta so'ziga ishonamiz. Chunki aynan bizning oshxonamizda aytgan so'zlari nechog'li to'g'ri ekanligini tasdiqlab berganlar va bu tasdiqlagani azizlar birgalikda o'zimiz ko'rganmiz, guvohi bo'lganmiz va hattoki mana shu tartaletchalarimiz ham degan joyimda bilib ko'rish uchun bittasi sal nima bo'ldi? Hattoki krem ham kerak emas ekan ichiga. Nasıl qo'llar o'xshagan? O'zlari eshitmasinglar-ku. Osh bo'lsin. Jasadchimizga tuxum oqi, olxo'ri oqisidan foydalanamiz. Xo'p bo'ladi. Va pishloq. O'sha pishloq nimaga kerakligini men bilaman. Burunchasi uchun, yo'lbarschani burunchasi uchun kerak bo'ladi. Mantini tagini olovni o'chirdik. Adashmasam pishdi, 40 daqiqa yetadi dedingiz. Agar me'yordan oshib ketsa, o'sha biz xohlagan daqa bo'lib chiqmaydi, xususiyatini yo'qotadi dedingiz, to'g'rimi? Demak, endi mantimizni ham sussiy bo'laveradi. Uyg'urcha manti uchun mol go'shti, dumba, tuz va murch, piyoz, xamir. Azizlar, ko'rib turganingizdek, taom, salat, shirinlik tayyor bo'ldi va har bittasi o'zgacha maza, o'zgacha ko'rinishga ega. Va uyg'urcha bizda manti, yangi yil salati va bayramona tartaletka. Va sekin asta shunda olamiz. Va dasturxonga yo'lasak bo'ladi. Yangi yil salati uchun yong'oq, olxo'ri qoqi, olma, qaynatilgan tuxum, mayonez, konservalangan baliq, qaynatilgan kartoshka, qaynatilgan sabzi. Biz Malikaxonga yana bir bora qoyil deyishimiz kerak, chunki mana yo'lbars. Ko'chalarni qaranglar. Shirin yo'lbars. Yoqimli yo'lbars. Bemalol tanovul qilsa bo'ladigan yo'lbars. Malikaxon, rahmat. Bugun har doimgidan ham yana ham yaxshiroq ishtirok etdingiz. Va keling, bilamiz, Malikaxonning yuragi har doim qanaqadir mehrga to'laligini ko'zlardan sezib turamiz. Hozir ko'zlarim nimadir demoqchi. Ana shu so'zlaringizni aytib olsangiz bo'ladi, siz bunga arziysiz. Men onajonimga rahmat demoqchiman. Qiz yana bizni yig'latadi. Ikkinchi marta chaqirishyapti desam, با
borsam ekan, yo'lmasam, yo' borur, borur. Men o'zim bolangga qarab turaman, borur deb shunaqangi menga nima desa, motivatsiya berib jo'natdilar-da. Onam ham nima desa bo'ladi? Gapirmayman onam haqida. Nega bunaqa yaxshisiz? Mana shunday mehribon qiz o'stirganingiz uchun Malika xonim onajonisiz, sizga katta rahmat. Oyjonlarga ham rahmat demoqchiman o'zim. Oyjonlarga, bu jonga ham, bu jonimga ham, qaynona oyjonlarimga ham hammalarga rahmat demoqchiman. Va meni etib o'tgan deb Shvetsiyadan xolam ko'radilar, shu ko'rsatuvni qoldirmasdan. Xolamga ham bayram bilan tabriklayman xolajonimni ham. Hammaga rahmat. Xolajonisi, bayram muborak bo'lsin. Aziz yurtdoshlar kelayotgan yangi yil barchaga muborak bo'lsin. Nima deydi? Qalbingizda qanday go'zal niyatlar bo'lsa, ezgu tilaklar bo'lsa, ana shu tilaklar ijobat bo'lishiga biz chin yurakdan tilakdoshmiz. Mana shunday yaxshi tilaklar, izhorlar ila bugungacha siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.